Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli aziz obunachilar va qadrli do'stlar. Iymon TV kanali sizga va dinimizga xizmat qilishda davom etadi. Qadrli opa-singillarim, avvalgi darsligimizdan bizga ko'p murojaatlar kelib tushdi. Ya'ni qoriyaning shaxsan o'zlaridan dars olsak bo'ladimi? Haqqini to'laymiz deganlar bo'ldi. Agarda tajvid darslarini to'liq va individual tarzda o'rganmoqchi bo'lsangiz, quyidagi Instagram sahifasiga murojaat qilishingiz mumkin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوغون ikkinchi darsimiz Xudo xohlasa maharijul huruful arabi. Tajvid darsidan oldin o'tgan darsimizda aytganimizdek maharijul hurufni o'rganamiz deb. Maharij degani chiqadigan joy degani. Maharij chiqadigan joy degani. Huruf bu harflarning jami, arab tilida harflarning jami ma'nosini beradi. Ya'ni barcha harflarning chiqadigan joyini bugun o'rganamiz va talaffuz qilinishini. Bizda harflar qayerdan chiqadi? Og'izdan va tildan va tomoqdan chiqadigan harflarimiz bor. Har bittasi bo'linadi va lablarimizdan chiqadigan harflar bor. Ularni hozir birma-ketin sanab o'tamiz. Avvalambor birinchi jov og'izdan chiqadigan harflarmi? Alif mad, waw, mad, ya, mad. Bularni tajvid darsiga kirganimizda batafsil tushuntirib o'tamiz. Ikkinchisi halqdan chiqadi, ya'ni hulqumdan chiqadi, halqumdan chiqadigan harflar, tomoqdan chiqadigan harflar deyiladi. Ular 6 ta harf, tomoq 3 ta. Fihi thalathatul makharij. Tomog'imizda 3 qismidan har bir qismidan 2 ta harf chiqadi. Bu ko'rib turgan bu birinchi rasmingizdagi bu tomoqning eng pastki qismidan qaysi harflar chiqadi bizda? Hamza bilan ha, yumshoq h harfi chiqadi. Hamza bilan yumshoq h harfi chiqadi. A, ha, a, ha talaffuz qilinadi. Keyingisi tomog'imizning o'rta qismidan chiqadi. U yoqdan 2 harf chiqadi. Ayn va ha. Ayn va ha harflar chiqadi. Ayn, ayn, ha, ha. Uchinchi qismi esa tomoqning eng tilga yaqin joyidan, eng baland joyidan chiqadigan harfimiz 2 g'ayn va xo. G'ayn, xo. Bu ko'k rangdagi ko'rinayotgan bo'lsa, agar shu tarafdan chiqadi, masalan, g'ayn, g'ayn deganingizda tiliz mana bu og'iz bo'shlig'ining tomoq tarafdagi orqa tarafida ozgina qisilib g'ayn xo g'ayn xo harflari talaffuz qilinadi. Biz tomoq harflarini bitirdik. Bu yoqdan demak necha harf chiqar ekan? Bu tomoqdan 6 harf chiqar ekan. Qaysi harflar? Hamza, ha, ya'ni a, ha, ayn, xo va g'ayn xo. Endi 3-chi nimamizdan lisandan, ya'ni tildan chiqadigan harflar 18 harfdir, lekin tilning har xil joyidan bo'linib har xil harflarni chiqaramiz. Masalan, bu birinchi ko'rib turgan suratingizda qof. Bu tilimizning eng oxirgi qismi. Eng oxirgi qismini demak qayamizga tomog'imizning yuqori tomoniga tekkizib qof, qof bu ko'k harfda. Ko'k rangda ko'rinib turganimizdek, hammasini ochiq ko'rsatib bergan suratda qof. Siz talaffuz qilganingizda shunday tilingiz shu joyga tekkanini sezasiz va tekkizishingiz kerak. Qof. Ikkinchisi kaf. Bu tilda shaklini qarang, qof deyotganda
qanday tegyapti? Bu kaf harfida esa til buyoqqacha tegmayapti-da, tepa tarafiga ko'proq tegyapti. Kaf, kaf. Demak, tilimizning oxirgi qismidan ikkita harf chiqar ekan. Qof va kaf. Endi tilimizning o'rta qismidan ko'rinib turganidek jim, jim. Shin, shin. Jimni ko'ryapmiz, bemalol tilimizni tepa tanglayimizga tekizyapmiz. Shin harfida esa orada ozgina masofa qolyapti, bo'shliq qolyapti. Shin. Ya, ya harfida ham, ya'ni tilimizning o'rta nuqtasidan til shakli ham shunday bo'ladi. Ya, ya. Endi bizda hafa tillisan. Tilimizning atrofi, ikki tilimizning chetidan chiqadigan harflar. Ular nechta harf? Dot harfi bilan lam harfi. Dot harfi tilimizning ikki chekasidan chiqadi. Bo, bo, bo deganda. Mana bu unda ochiqroq ko'rsatgan, mana bu bizning tilimiz bo'lsa, mana ko'k nuqtalar tilning ikki cheti, ikki tarafi. Dod harfi mana shu ikki taraf ikki tarafda talaffuz qilganingizda mana shu ikki tarafga tishlaringiz tegadi. Dod, dod ko'proq yuqoriga tishlarimiz mana shu tilimizning ikki chetiga tegib dod harfini chiqaramiz. Lam harfida esa tilimizning uchini mana old tishimizning tepasiga tekkizib rasmda aniq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Lam, lam. Demak, biz tilimizning atrofidan nechta harf chiqar ekan? Ikkita harf chiqar ekan. Dod va lam harflari. Endi tilimizning oldigi uch qismidan nechta harf chiqadi bizda? Nun, ro, ro. Ya'ni yumshoq rini ham, qalin rini ham tilimizning uchki taraflarida chiqaramiz. Uning shakllarini men sizga tushuntirib o'taraman. Nun, nun deganda tilimizning uch harfi ozgina uchliroq bo'lib, tilimiz uchliroq bo'lib, mana bu old tishimizning ichkari tarafdagi yuqori tarafiga tekib nun harfi talaffuz qilinadi. Yumshoq r qanday o'qiladi? Tilimizning uch qismini ayni birinchi surat kabi ust tishlarimizning ichki tarafdagi tepasiga tekkizib ro, ro deymiz. Yumshoq ro, ro, ro deymiz. Qalin roni ham esa xuddi shu yo'sinda, faqat bu yoqda tillarni shakliga, bu yoqda tilimiz ingichkaroq qilyapmiz. Masalan, tilingizni cho'zganingizda ingichkalashadi-yu, o'shandan qilib nun deganimizni ingichka, ozgina uchini tekkizamiz. Yumshoq roda ozgina ko'proq tekkizamiz. Qattiq roni o'qiganda esa, ya'ni qalin roni o'qiganimizda xuddi shu joyiga ro, ro, ro deb tekkizamiz. Shunda royimiz qalin chiqishi kerak. Mufahham degani qalin ro chiqaramiz. Ro, ro, ro. Bu ro, ro. Bu ro, ro. Endi bizda yana bu qismimiz nima? Bu ham tilning oldi qismidan chiqadigan, tilning uchidan chiqadigan harflarimiz to, dal va ta. To, to deganimizda qalin qilib chiqarishimiz kerak va tilimizning uchini ko'proq qismini ichki tishimizning tepa qismi ich tarafi tepa tishlarimizning ich tarafiga tekkizgan holda to, to. Dal harfini ham xuddi shunday qilamiz, lekin tilimizning ozginaroq uchirog'ini tekkizamiz. Bunda ko'proq tekkizsak, to harfida ko'proq tekkizsak, dal va ta harflarda tilimizning kamroq
qismini tekizishga harakat qilamiz. Dal, dal, keyin ta deganda ozgina tishga yaqinroq joydan ta harfini chiqaramiz. Tilimizni tishga yaqinroq joydan mana bu tarafdan biz dalni bu yoqdan chiqarsak, ta'ni mana bu tishga bu yoqiga tilimiz uchun tekizib ta, ta harfini chiqaramiz. Yana tilimizning endi biz tilimizning uchini pastki tishlarimizning ichki tarafiga tekizgan holda ikkita harfni chiqaramiz. Ikkita harf, uchta harfni chiqaramiz. Sod, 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 sod mufaham harflardan, ya'ni yo'g'on harflardan qalin talaffuz qilinadi. Shunga tilimizning uchini ko'rib turganingizdek suratda sod pastki tishlarimizning ichki tarafiga tekizgan holda sod, keyin yana u yerdan sin, sin harfini ham xuddi shu maxrajidan chiqaramiz va za, za harfimizni ham xuddi shu yerdan chiqaramiz. Za harfini o'qiganda ozgina tilimiz tishimizga o'rtarog'iga tekkanini sezamiz. Za, za. Endi bu yoqda yana uchta harfimizni qaranglar, tilimizni ikkita tishimiz o'rtasiga tekkizgan holda tilimizning uchini qaysi harflarni chiqaramiz? Vo, vo harfini chiqaramiz. Tilimizni uchini bu tepa tish pastki tishlarning o'rtasiga qo'ygan holda vo, vo deymiz. Keyin zal, zal harfi, zal harfi. Zal harfi bu ikki tishimizdan ozginaroq ingichkaroq va tilimiz uchun ingichkaroq va ozgina tashqariroqqa chiqqan holda talaffuz qilinadi. Sa, sa, sa harfimiz ham tilimizni uchini ingichkaroq qilib ozgina tashqariroqqa chiqarib talaffuz qilamiz. Keyingi bu yoqda bizda mana bu yoqda lablarimizdan chiqadigan harflar. Bu 4-chi qism lablardan chiqadigan harflar. Bu yoqda hozir tepa tishimizni mana bu suratda ko'rinayotgan bo'lsa, tepa tishimizni pastki labimizning ichki tarafiga tishimizni tekkizib qaysi harfni chiqaramiz? Fa. Fa harfini chiqaramiz. Ko'rinib turayotgan bo'lsa, tepa tishimizni ostki lablarimizning ichki qismiga tekkizib fa, fa harfini talaffuz qilamiz. Vav harfiga e'tibor bersangiz, vav harfida tilimiz hech qayerga tegmaydi, tilimiz o'z joyida turganda faqat lablarga e'tibor bering. Lablarimizni oldinga chiqargan, oldinga cho'zgan holda va orasida ozgina masofa bor, ko'ring, ko'rinyapti rasmda. Vav, vav. Mana shunday talaffuz qilamiz. Lablarimizni oldinga cho'zgan holda vav talaffuz qilamiz. Endi lablarimiz, ikkita lablarimiz bir-biriga tekkizib qanday harflarni chiqaramiz? Birinchi harfimiz mim. Mim. Ko'rdingizmi? Mim harfida ikkita labimizni bir-biriga tekkizib mim talaffuz qilamiz va keyin b harfini ham xuddi shunday talaffuz qilamiz. Demak, mim bilan b harfini labimizni ikkala labimizni bir-biriga tekkizib talaffuz qilamiz. Mim b. B deganimizda lablarimiz hammasi po, ya'ni hammasi birlikda bir maromda bir xil bir-biriga tegib b. Ko'p ushlab turmaymiz, b deymiz. Mimda labimiz ozgina ingichkaroq qilgan holda mana bu ko'rinib turibdi, farqi bor. Mim, mim deymiz, xuddi uchlari bilan aytilganga o'xshaydi, lekin lablarimizning uchlarini bir-biriga ezib tekkizganday mim, mim
Shunday talaffuz qilinadi. Bu harfda bu rasmda esa burundan chiqadigan harflar, ya'ni bular g'unna harflari deyiladi. Unga nun va mim harflari kiradi. Bularni ham inshaalloh tajvid darsida batafsil tushuntirib o'tamiz. Bugungi darsimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa mana shu maharijil huruflardan iborat. Men har bitta harflarni 2-3 marta takrorlaganim sababi sizlar ham esingizda qolishi uchun va sizlarga eshitganingizda takrorlab aytishlaringiz uchun qayta-qayta aytdim. Buni tushundingizlar deb o'ylayman. Bugungi darsimiz shunday iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi darsimizda inshaalloh tajvid darsidan boshlaymiz. Mad harflardan boshlaymiz. Tajvid darsimizning birinchi darsi. Ozgina tajvid nima, uni ta'rifini aytib, so'ngra mad harflarini o'rganamiz. Keyingi darsimizni tajviddan boshlaymiz. Xudo xohlasa, Alloh buyursa. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Duo salomlaringizda unutmangiz. Biz ham duo salomlarimiz bilan Allohga omonat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.